Xo'p akalar, mana Xudo xolasa kimga nima zarur bo'lsa, temir narsadan darvoza, naves, bisetka hamma yo'q. Qo'ldan kelgancha yasab beramiz. Mana yana darvozamiz fashli bitta, haytek fasonda tepasiga lazer tushadi. Ikkita yoniga nijavekalardan foydalanamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana tepasiga lazer tushadi akalar. Ishda sifatiga ham baho berasizlar akalar. Polni burchak bo'ladi ishlarimiz. Sentr zamoylarimiz, ochilib yopilishlari yengil, hech qana muammo bo'lmaydi akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Yana bittasi ham bitib qolyapti, xudo xolasa. Bu ham qalin materiallarda bo'lgan. Bu ham xuddi o'shandan ko'rishlaringiz mumkin. Ikkinchi chechak fasonimizni listiga yuktirgan tashab berganmiz, zakaz berib berganmiz listga. Yana bitta mana navesimiz, karkaz jarayonlari, fermalari to'qilyapti akalar. 3-chi haytekimiz, xudo xolasa. Ko'rishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sifatli qilib, qo'ldan kelgancha olib borib, o'rnatib, kalitini qo'llarga beramiz akalar.